Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz 7-chi maruzani boshlaymiz. 7-chi maruza simlar va troslar, simlarning birlashtirilishi. Reja bo'yicha bizda 2 savol qarab chiqamiz. Birinchisi simlarning konstruksiyasi va materiallari, ikkinchisi simlarni mahkamlash va ulash. Temir yo'l, tramvay va trolleybus yo'llarida qo'llaniladigan kontakt simlari shaqldor profili F ega bo'lib, simni qisqich yordamida tortib torish uchun 2 bo'lama archasi bor. Mis MF va bronza 1F yoki BZ2 kontakt simlari ishlab chiqariladi. Shaqldor profilli kesimli, masalan 100 mm kvadratga teng bo'lgan mis kontakt simining shartli belgilari quyidagicha: MF-100. Elektrlashgan temir yo'llarda asosan mis MF-100, MF-150, MF-85 kabi kontakt simlardan foydalanib, shulardan MF-85 simi stansiya yo'llarida qo'llaniladi. Mizga ligoruvchi elementlar kadmiy, magniy va boshqalar qo'shib tayyorlanadigan bronza kontakt simlari mis simga nisbatan uzilishga vaqtli qarshilikka kuchliroq va elektr tokini kamroq o'tkazadi. Bu kabi simlar sekinroq eskirganligi sababli ulardan xizmat muddati uzayadi. Ular foydalanish davrida qizib ketishda chidamliroq bo'ladi. Bronza simlari yuqori yuza qismida ariqchasi borligi bilan ajralib turadi. Mis o'rniga boshqa u qadar kamob bo'lmagan metallar qo'llanishiga ishlatilishlar natijasida namuna sifatida po'lat, mus, po'lat alyuminiy simlar paydo bo'ladi. Ammo foydalanish va montaj jarayonidagi nuqsonlari tufayli bunday simlar temir yo'lda keng tatbiq etilmaydi. Zanjirli kontakt osmonni ushlab turuvchi tros sifatida kub torli, mis, bimetal va po'lat simlar qo'llaniladi. Sim materiallari uning zarur kesim yuzasi va zanjirli kontakt osma konstruksiyasi, elektrlashgan liniya joylashgan joyi va boshqa ko'plab sharoitlarga bog'liq. Kub torli simlar bir markaziy sim va uning atrofida spiral simon joylashgan bir yoki ikki qator simlardan iborat bo'ladi. Simlarning har bir qatori avvalgisiga nisbatan orqa tarafiga aylantirib bajarilib, bunda tashqi qator o'ng tarafga uraladi. Mis sim yuqori darajada elektr uzatkuvchiligi, zanglash, korroziyaga chidamligi sababli foydalanishda qulay bo'lib, uzoq muddat xizmat qiladi. Mis trosining kamchiligi shundaki, uning harorati o'zgarganida bimetal va po'lat troslarga nisbatan yarim kompensatsiyalangan osma osilish strelasi ko'proq o'zgaradi. Mis izolyatsiyalangan kundalang nominal kesim yuzasi, masalan, 120 mm kvadratga teng bo'lgan simini shartli belgisi quyidagicha: M120 simi. Tros orqali katta elektr o'tkazish hujjati bo'lmaganda bimetal yoki po'lat simlar foydalanadi. Izolyatsiyalanmagan simlar po'latli uzak va simli qobiq simlardan qilingan bimetal po'lat misli izolyatsiyalanmagan sim shartli belgilar shunday: PBSM 95, bimetalli, po'lat misli, Q
Kundalar kesim yüzası 95. Polat simlar asosiy ushlab turuvchi tros va kontakt tarmog'ining tergak vazifasini bajaradigan qurilmalarida ishlatiladi. Polat simlarning asosiy kamchiligi zanglash, korroziyaga moyilligi bo'lib, bu xossa ayniqsa dengiz yaqinida sanoat korxonalarida simlarning ustidagi sink qoplama qorizasining oldini olmaydigan aralash tortuv liniyalarda namoyon bo'ladi. Ko'cha turuf iste'mol va surish simlari uchun asosan alyumin material bo'lib xizmat qilinadi. A rusumli alyumin simlari kub simli qo'lib tayyorlanadi. Ayniqsa A150 va A185 rusumidagi simlar eng keng qo'llaniladi. Kundalak kesimi nominal yuzasi 185 mm'ga teng alyumin simning shartli belgisi quyidagicha: A100-185 simi. Alyumin simlar mis simga nisbatan zichligining kamligi va kamroq elektr o'tkazuvchiligi bilan farqlanadi. Alyumin sim kesimi yuzasi misga nisbatan 1.65 barobar kattaroq, massasi esa 2 marotaba kam bo'lgan liniya elektr yo'qotishligi bir xil bo'ladi. Alyumin boshqa metal bilan reaksiyaga oson kirishib, bu elektrolit parchalanish xavfsizligi yuzga keltiradi. Shu tufayli montaj chog'ida alyumin boshqa metallarga bevosita tegib turmasligini sinchiklab nazorat qilib turish shart. Alyumin yuzasi oksid qatlami bilan qoplanganligi sababli bu qatlam simini zanglashdan himoya qiladi va buzilishga yo'l qo'ymaydi. Havoli liniyalarda ruhlangan polat alyumin simlardan iborat polat va alyumin simlar qo'llaniladi. Polat simlarni sim kesimi o'rtasida joylashtirilgan. Polat alyumin izolyatsiyalanmagan alyumin qismi kundalang kesimi yuzasi 50 mm kvadrat, polat uzagi kundalang kesimining yuzasi 8 mm kvadrat bo'lgan simining shartli belgilanishi quyidagicha: AS-50/8 gos bo'yicha qilingan. Havoli liniya va kontakt tarmog'i uchun qo'llaydigan simlari tayyorlashda tovosuqligiga holatida chuzadilar va bu uzilishga vaqtli qarshiligini ortishi va plastiklikning kamayishiga olib keladi. Issiqlaganda sim bo sharoitlarini shuncha tez yo'qotyapti, ancha harorat va uning ta'sir vaqti katta bo'lyapti. Shuning deb normalga qarab kontakt tarmoq simlarini maksimal ruxsat etilgan harorat eng yomon ahvolida misli 100 gradus, alyuminiy 90 gradus, bimetalli sim 120 gradusdan ko'p bo'lishi mumkin emas. Shu uchun simlarni montaj qilganda payvandalash foydalanishi mumkin emas. Endi ikkinchi savolni qarab chiqamiz. Simlarni mahkamlash va ulash. Ushlab turuvchi tros izolyatorga egar ostida osilib, tros uning ustida simni keskin burilishidan asraydigan asta-sekin buqilgan egri chiziq bo'lib joylashadi. Ushlab turuvchi trosni egar ikkita rasmga qarang, ustida ikki tomonlama plashka yordamida mahkamlab, plashkasining bir tomonini kamroq diametrli simlar, ikkinchisi esa katta diametrlari uchun mo'ljallangan. Egarning quyin qismida ikkinchi egarni bir izolyatorda osilganida
mahkamlash uchun qulay nadigan osilma bir mavjud. Bir konsolga ikki ushlab turuvchi tros osildigan yarim kompensatsiyaning osilma o'tish tayanchida juft egar qo'llaniladi. Kompensatsiyalangan osilmaslik ushlab turuvchi trosni qattiq kundalang temir yoki egiluvchan tuchiklarga mahkamlash hollarda harorat o'zgarganda uning bo'ylama siljini ta'minlash zarur. Bu osma zanjirga qo'shimcha bugun qo'shib qo'yish yoki ushlab turuvchi trosni rolik orqali mahkamlash bilan erishiladi. Ko'chaytiruvchi va ta'minlovchi simlar hududiy ushlab turuvchi tros kabi egarlarga o'tkaziladi. Bir izolyatorga kupe bilan 4 sim ulashga ruxsat etiladi. Kontakt, bimetal va polat simlarning uchlari ponali qisqichlar yordamida amalga oshiriladi. Kontakt tarmog'ining aloqada simlari orasidagi elektr ulanish bo'ylama, kundalak va aylanma ulagichlar tomonidan ta'minlanadi. Bo'ylama ulagichlar ankitu uchastkalarining birikdan o'tish tayanchlarida oldida hamma havo strelkalarida o'rnatiladi. Kundalak ulagichlar esa kontakt ushlab turuvchi hamda kuchaytiruvchi simlarni o'zaro bog'lab turishga xizmat qiladilar. Doimiy to'qli temir yo'llarda ularning bir-biridan 150-250 mm masofada joylashtiriladilar. Bimetal ushlab turuvchi tros o'zgaruvchan to'qli yo'llarda esa ankil uchastkasiga 2 kundalang ulagich o'rnatilib, po'lat tros bo'lganda esa ular qo'llanilmaydi. Kundalang ulagichlar tayanch yaqinida o'rnatiladi. Kundalang ulagich yordamida mis simni alyuminiy simga ulash maqsadida maxsus o'tish qisqichlari qo'llaniladi. Bu misning alyumin bilan birikkan joylashga suv tekkanida zanglab, kontakt yuzlari qorayadi va ularning simlarining quyishi yuz beradi. O'tish qisqichlarida turli metallardan yasalgan simlarning bevosita bir-biriga tegib turishining oldi olingan. Kundalang ulagich alyumin va mis qismlaridan tashkil topgan. Bu simlar o'zaro oralik qisqich yordamida biriktiriladi. Aylana ulagichlar sun'iy inshootning har ikkala tomonidan ankirlangan va simlarni kontakt osmasiga kichiroq bo'lsa ham kesim maydoni kichraygan sim uchastkalari paydo bo'lmasligi uchun ko'chatilgan qilib o'rnatiladi. Kontakt simni ulanadigan elektr ulagichlar osilmalarning zarur elastikligini ta'minlash maqsadida mis qiyshqoq simdan qismi maydoni 50 yoki 95 mm'da bo'lgan MGG yasaladi. Mis va bimetal simlari uzari ulash trubkasimon ulagichlar yordamida amalga oshiriladi. Po'lat simlari ulanish qisqich orqali ulanadilar. Kontakt simlari ham shu kabi ulanish qisqichi yordamida uladi. Simlar qisqich ichida uchi o'tkirlangan bo'lar bilan mahkamlanadi. Qisqich uchlarida tik vertikal terkishlar va 2 bolt mavjud bo'lib, ular yordamida kontakt simlar orasida tortib mahkamlanadi. So'nggi vaqtda temir yo'llarda kontakt simlarni bosim yordamida sovuq payvondlash usuli qo'llash kek rasm bo'ladi. Shu bilan bizning ma'lumotimiz tugadi. E'tibor uchun rahmat.